Assalomu alaykum, Real Xorazm kuzatuvchilari. Xudo xohlasa, sizlarga bugun to'y komplektlarini bir qator ko'rsatib chiqaman. Shu hozir Grand Mebelni katta to'yxonasini ichindamiz. Hozir keng assortiment. Вообще, yaqinroq kelib ko'rsangizlar, sizlar arzon komplektlardan bir qator ko'rsatib chiqamiz hammasini. Va gadon bo'lsangizlar, bu 6 eshikli komplektimiz high tech stilda turgan, hozir eng ko'p trendda chiqib turgan komplekt. Shkaflardan bir qator ko'rsatib o'tasiz. Bu o'sha shkafini uzunasi ham 270 bo'ladi. Balandroqdan bir ko'rsatib bering. Yaqinroq kelib. Bu 6 eshikli bo'ladi. Ham tryumalaridan подсветка lar yanadon. Ichida 10 xil narsasi bor komplektimizni. Ham bahosi hozir aksiya bahosida 6 milliondan ko'p ko'pmiz. Bemalol доставка, установка si Xorazm viloyati bo'ylab доставка si bepul mutlaqo. Kelasizlar, ko'rasizlar, sifatini tekshirasizlar. Har bir dovut tushgunicha ina. Vakuumli quloq ishlangan. Oddiygina endi bahosi arzon ekan deb oddiy narsa emas. Sifatlarini yarasha bellaridan пух apparatda bosib ishlangan. Bu narsalar ham oddiy aldi utukda bosilmagan. Пух apparatda bosib ishlangan. Xudo xohlasa, keyin bon tarafimizda dumni ham beshli, lekin sifat ham bahosi ham arzon bo'lsin deganlar uchun bu ham 6 eshikli komplektimiz. Bahosi 7 milliondan, lekin buni sal narsalari ko'p. Ham toshanalari плюс подарка sini toshanasini qo'yib qo'yibmiz. Il shkafini ichi ham 55 ishlangan, keng. Eshiklar vakuumli quloq, oldini sofalar ham buniki o'zimda chiqqan. Hurmatli yurtdoshlar, shularni ham ahamiyat berib o'tasizlar bir qator. Matraslarni esa 3 yil garantiyalari bilan beramiz. 3 yil shu matraslar 3 yil garantiya. Agar 3 yilning ichindagi пружина gap topib chiqadigan bo'lsa, yo bo'lmasa gap topadigan bo'lsa, olib kelasizlar, almashtirib beramiz. Xudo xohlasa, lekin shu vaqtgacha 3-4 yil bo'lgan bo'lsa, ochilganda bir marta ham matrasingiz gap top deb kelganlar yo'q. Xudo xohlasa, sifatini ko'rib bemalol xarid etaverasizlar. Bu подсветка lar ham yine 3 xil свет yonadi. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Ya 1, 2, 3 xil свет da. Ham keyin dim необычный komplekt menga kerak desangizlar, bir qator ko'rib chiqasizlar. Bu yerda фабричный komplektimiz bor. Yine фабричный komplekt. Buni turmalarni подсветка lari yanadon. Ham bularni har bir predmetini sabiylar ovolni etib ishlangan. Shularni ham ahamiyat berasiz. Ham bularni датчик larniki 100% yana vakuumni o'zi tortib oladi. Ajoyib. Keyin bu tryumasi, tryumasidan bellaricha o'zlari ovolni, ham yonbosh ham ovolni, oyoqlari ham dim необычный narsa. Keyin bu спальни si oldini sofalari bor. Bir qator ko'rsatib o'tasiz. Keyin shkafini kelgan bo'lsa, shkafini ichini kenglikini bir qator ko'rsatib, bu yerlarni chalurasi dollari bemalol tortib chalurlarni qo'yasizlar, buklanib, g'imjilanib qolmaydi. Shularni ham inobat olib o'tasizlar. Har bir predmetini ovolni etib ishlangan. Hatto g'ina bir shu sofasini ham bosh ham ovolni. Sandiqi ham dumullatib ishlangan. Ishlarni ham bir qator ko'rishlaringiz mumkin. Bu komplektimiz bahosi hozir aksiya bahoda 11,5 milliondan Xorazm viloyati bo'ylab доставка etib berib turibmiz. Lekin фабричный sifatına garantiya, tovarlar мощный tovar, matrasini 3 yil garantiya, ortopedический matras bo'ladi. Yine bir qator hamma narsasini ko'rsatib chiqishingiz mumkin. Bu yon boshindagi komplektine keladigan bo'lsak, bu 6 eshikli bo'ladi. Ichida buni 10 xil narsasi bor. Shkaf ham shu ko'rganlaringizdek keng, chalurasi dollari bor, ne shuni o'zimdan chiqqan lekin bularni. Narsa desa bularni ishlab chiqarish o'zlarimizda, bular esa boshqa yerdan keladi. Фабричный. Bular esa ishlab chiqarish o'zlarimizda bo'lgani uchun bular har xil цвет laridan bor. И плюс tosh oynalari bor. 10 xil 10 xil predmeti tosh oyna bo'ladi. O'sha predmetini sanab beradigan bo'lsam, спальни sida спальни, matrasi, ikki тумбочка si, keyin sofasi, tosh oynasi, keyin olti eshikli shkafi, tryumasi oldinda birdan kursisini qo'shib beramiz. Ichida birdan sandiq ham bo'ladi обязательно. Undan tashqari подарка lar ham bor. Ustida kelsangizlar galashamiz. Bahosi 8,5 million. Xudo xohlasa, shu reklamadan ko'rib keldim desangizlar, yana qaytib kelishtirib beramiz. Kelaverasizlar.